Qoldi o'shanga mana bog'da asali sherik. Gap yo'q aka. Mana kattalar, xudo xohlasa, mana bu yil yaxshi, mana bu tomonlar ham. Mana Xudo xohlasa. Mana shu meni yarim kilolar bor, mana bolasidan tashqari mana pachkalab qo'yibdi, xudo xohlasa. Xudo Bugungi xohlasa. chekamiz nechi? Chespa. Uchi, Aha. 3 May. 3-iyun. Iyunmi hozir? 3-iyun. Endi mana osa bo'ladigan bo'lib qolibdi sherik. Aha. Xohlasangiz bir hidini qarang mana. Bir yalab ko'rsangiz ham bo'laveradi. Bo'ldi, bo'ldi. Aka, xudo xohlasa meni подписчик larimga arzonroq qilib berasiz-da. Xudo xohlasa qilib beraveramiz. Endi bu salomatchilikka, ming dardga davo. Allohning mo'jizasi bu endi. Alloh berib tursa beraveramiz, biz ham xalqqa. Gap yo'q aka. Xudo xohlasa, aka. Xalqqa beraveramiz mana.